Ayni vaqtda biz Buxoro shahrining markaziy ko'chalaridan biri bo'lmiş Islom Karimov ko'chasida turibmiz. Mazkur ko'chada transport vositalarining harakat xavfsizligini ta'minlash maqsadida ertalabki tig'iz vaqt hamda kechqurungi tig'iz vaqt oralig'ida transport vositalarining to'xtashi belgilangan tartibda taqiqlangan bo'lsa-da, ayrim transport vositalari transport vositalarini ushbu yo'l belgisiga amal qilmagan holda qo'yib ketgan holatlarni ko'rishimiz mumkin. Hozir ushbu holatlarga qonuniy chora ko'rishni birgalikda kuzatamiz. Marhamat. Transport vositalarini bila turib boshqa harakat ishtirokchilarga xalaqit qilgan holda qo'yib ketish holatlarini kuzatamiz. Barcha haydovchilardan atrofdagi haydovchilarga hurmatli bo'lgan holatda transport vositalarini belgilangan vaqt oralig'ida qo'ymasliklarini so'rab qolamiz.